Assalomu alaykum. YouTube platformasida bizani kuzatayotgan va yaqindan yordam berayotgan barcha do'stlarimizga rahmat deb qolaman. Bugungi videoyimiz boshlashimizdan avval bizani yangi kuzatayotgan obunachilarimiz bo'lsa, nega endi turibsiz, obuna bo'ling va bugungi darsligimizni ko'ring va lavhamizdan zavq oling. Bugungi videoyimiz hech kimning yordamisiz YouTube kanalni rivojlantirish va darsliklarni sotib olmasdan o'rganish haqida bo'ladi. Davay, kutamiz, boshlaymiz. Aziz do'stlar, videoyimizni boshladik. Tak, bizga Chrome kerak bo'ladi. Romamizga ham kirdi. Tak. YouTube aka versiyaga olamiz. Kompyuter versiya ham deb ataladi. Kompyuterlarda ham qilsa bo'ladi. Men telefondan qilyapman. Tak. YouTube'imizni birinchi dastlabki qiladigan ishimiz brendlash bo'ladi. YouTube studiyaga o'tamiz. Endi brend narx bo'limiga o'tamiz. Brendlashga o'tamiz. Brend bu logotip bilan banner bo'limi. Tak, rasm qo'yamiz hozir bunga. Tayyor rasmimiz. Bunga qo'yish shart emas, o'zi qo'yilgan. Hop. Buni keragi yo'q. Olib tashlasam bo'ladi. Delete qilamiz. Chop etish bosamiz. Endi tekshiramiz. Mana tayyor. Qo'ygan rasmimiz mana tayyor turibdi. Endi yana YouTube studiyoga qaytamiz. Endigi qiladigan ishimiz bu silka yaratish bo'ladi. Asosiy axborotga o'tamiz. Mana ko'pchilikni qiziqtirgan va muammosi bo'ladi bu. Kanalimni qidirsam chiqmayapti deyishyapti ko'pchilik. Shu savollarga javob shu videoda ko'rsataman. Bu narsani kopirovka qilamiz mana. Birinchidagini. Endi bu tarafga yozamiz. O'chirib tashlaymiz. Channel degan joygacha o'chirib tashlaymiz. Endi bunga o'zimizni urilimizni yozamiz. Ya'ni kanalingiz nomi. Dim. Do. TV. Buni hamma o'rgatavermaydi. Hamma blogerlar ham ko'ring va o'rganing. Tak. Endi TV. Chop etish bo'limiga bosamiz. Tak, urlimiz tayyor. Endi ko'ramiz
Pro'ga silkamni tashlab ko'ramiz hozir YouTube'dan olib. Jo'natish. Kopirovka silkasini, silkani bosamiz. Endi Telegram'ni Telegram'da sinab ko'ramiz. O'zimni kanalimga tashlab ko'raman hozir. Aziz do'stlar, mana silkamiz ham tayyor. Dim.tv shunaq qilib chiqadi. Tak, yana boshqa narsaga o'tamiz. Keyingi qiladigan ishimiz montaj bo'limiga. YouTube studiyaga qaytamiz yana. Boshqaruv paneli dizayn. Boshqa narsaga o'tib ketdi hozir, qaytaman. Boshqaruv panelidan keyingi katakchaga o'tamiz. Videolar. Bu galochkani bosamiz. Agar libo bitta videoyingizni qilmoqchi bo'lsangiz. Tahrirlash. Kiramiz. Videoyu bostik. Endigi qiladigan ishimiz muharrirlash bo'limiga o'tamiz. Mana huzurga o'rgatadigan narsam bu maxsuslashtirish. Buni hamma ham o'rgata bermaydi. Mana qo'yildi. Biz videoyimizni ko'rasiz. Qaytaramiz videoni. Xiralashtirish ila mumkin. Tayyor bo'ladi mana tepada. Mana tayyor. Buni tekshirish shart emas, chunki menga bu videoyimni xiralashib qoladi, keyin montaj qilib bo'lmaydi. Shu uchun saqlash bosasizlar, men bosmadim. Buni udalit qilib tashlaymiz ko'rsatishdan avval. Mana shu muharrir bo'limiga kirasizlar. Aziz do'stlar, foydali maslahat bo'lgan bo'lsa like bosasizlar degan umiddaman. Rahmat hammaga. Do'stlar, agar shu videoyimiz yoqqan bo'lsa, bitta like bosib qo'yishingizni degan umiddamiz. Bu kanalimizni rivoji uchun yordam beradi. Sizlar bilan Kamina Izzatulloh bo'lib, hammaga rahmat. The fucking tree light.